Assalomu alaykum. Insoniyat tarixida bir badbaxt odam yashab o'tganki, u Rasulullohning yuziga tuflagan. Odamzotning eng pokizasi bo'lgan kishining yelkasiga najosatlarni tashlagan. Bunday misli ko'rilmagan jinoyati sabab u haqida samodan oyatlar nozil bo'lgan. Unga Alloh va Rasuli urush e'lon qilgan. Butun odamlar ko'z o'ngida Rasululloh alayhissalomning muborak yuzlariga tupurib, bu ishi bilan faxrlangan. Bu la'natining oxiri juda dahshatli bo'lib yakun topdi. Uqba ibn Abi Muayt Quraysh savdogari va zodagonlaridan, qo'lochiqligi bilan mashhur. Uqba payg'ambar alayhissalomni hali payg'ambar bo'lmay turib, ko'pchilik kabi qattiq hurmat qilardi. U zotni tez-tez ziyofatlarga chaqirib turardi. Uqba ibn Abi Muayt qachon tijorat uchun safar qilib, u yerdan foyda bilan qaytsa, makkalik yaqinlari uchun dasturxon yozib, mehmondorchilik uyushtirardi. U kunlarning birida odatiga ko'ra tijoratdan qaytib kelib, ziyofat dasturxonini yozdi. Bu paytda payg'ambar alayhissalomga risolat kelib bo'lgan, Makka mushriklari u zotni qattiq kamsitayotgan edi. Uqba ibn Abi Muayt yozgan dasturxoniga taklif qilinganlar ichida payg'ambar alayhissalom ham bor edi. Dasturxonga taomlar tortildi. Ammo Rasululloh yemadi. Uqba u zotni har qancha zo'rlamasin, ovqatni yemadi. Rasululloh fursatdan foydalanmoqchi edi. Ya'ni arablar odatiga ko'ra kelgan mehmon uning ovqatidan yemay chiqib ketishi juda katta uyat sanalardi. Uqbadek sharafli kishi bunday so'z tarqalishini xohlamaydi. Bir necha bor payg'ambar alayhissalomga ovqatdan yeyishni taklif qilmasin, foydasi bo'lmadi. Rasulullohning sharti bitta. Kalimani aytmaguningcha ovqatingdan totmayman ham. Bir og'iz gap-ku deyishingiz mumkin, ammo ular o'sha bir og'iz gapga keyin javob berish kerak edi. Rasululloh aynan shuning uchun unga kalimani ayttirib olishni xohladi. Bunga o'xshash voqea Hamza radhiyallohu anhu bilan sodir bo'lgani haqida eshitgansiz. Quraysh sayyidi va zodagoni Uqba ibn Abi Muayt agar musulmon bo'lsa katta yutuq bo'ladi. U qildi, bu qildi, foydasi bo'lmagach, "Ey Muhammad, agar sen aytgan o'sha ikki og'iz kalimani aytsam bo'ldimi?" "Ha", dedi Rasululloh. "Allohdan o'zga iloh yo'q, sen Allohning haq payg'ambarsan", dedi Uqba ibn Abi Muayt. Musulmon bo'ldi. Mana shundan keyin Rasululloh alayhissalom uning ovqatidan yedi va chiqib ketdi. Sho'ri qurigur Uqba. Shu so'zida ozgina sobit tursa edi, jannatga juda yaqin kelgan edi. Ammo ming afsus. Hidoyatni Alloh o'zi xohlagan bandaga beradi. Bir necha kun o'tdi, Makkada gap so'z tarqaldi. Quraysh aslzodasi Uqba dinini o'zgartiribdi. Uqba ibn Abi Muayt musulmon bo'libdi. Uqbaning bir yaqin do'sti bor edi, Ubay ibn Xalaf. Bu ikkisi juda qalin bo'lib, har bir ishda bir-birini qo'llab yurishardi. Gap so'zlar Ubay ibn Xalafga ham yetib bordi. G'azablangan Ubay erta tongda Uqba uyiga borib eshigini qoqdi. Eshikni Uqbaning o'zi ochib, do'stiga salom berdi. Ammo Ubay ibn Xalaf unga javob bermadi. Shunda Uqba, "Holingga voy bugur, yaqin do'sting uyiga kelib, uning salomiga nega javob bermayapsan?" dedi. Shunda Ubay ibn Xalaf, "Shu rostmi? Ota-bobang dinidan voz kechib, Muhammadga qo'shilganing rostmi?" dedi yuzlari qizargancha. "Nimalar deyapsan? Men unga barchangiz kabi hali ham dushmanman", dedi Uqba. "Ammo Makkada falon gap yuribdi. Bunga nima deysan?" dedi. "Ha, mana shuni aytyapsanmi? Bu gaplar rost. Men uni mehmon qilgandim. Ammo qo'ygan ovqatimdan yemagan uchun uni aytganini qildim xolos. Ovqatimdan yemay chiqib ketishidan hayo qildim. Men hali ham sizlar bilanman, ey do'stim", dedi Uqba ibn Abi Muayt. Shunda ham bu javobga qanoatlanmagan Ubay ibn Xalaf, "Bu so'zlaringni qanday isbotlaysan?" dedi. "Nima qilishim kerak?" dedi Uqba. "Muhammadga borib, uni eng yomon so'zlaring bilan haqorat qilasan va uning yuziga tuflaysan. Shundagina seni gapingga ishonamiz va avvalgidek do'stligimiz davom etadi. Aks holda bugundan boshlab do'stligimiz tugaydi", dedi Allohning dushmani. Ertasi kuni Uqba odamlarga so'zini isbotlash uchun Rasululloh alayhissalom oldiga borib, u zotni qattiq haqorat qilishni boshladi. Rasululloh unga indamasdi, javob bermasdi. Buyuk xulq ustida turgan Rasululloh alayhissalom unga javob bermadi. Bundan yanada g'azabga mingan Uqba payg'ambarimning muborak yuziga tupurdi. Allohning la'nati bo'lgur. Birozdan keyin Rasululloh Ka'ba oldida namoz o'qiyotganini ko'rib, Qurayshliklar bir-birlari bilan pichirlashib, "Hozir kim Muhammadni tahqirlaydi?" dedilar. Mana shunda ham Uqba turdi. Tuyadan qolgan chiqindi najosatlarni ko'tarib borib, Rasululloh alayhissalom sajdaga ketishini kutib turdi. Sajdaga ketishi bilan najosatlarni u zotning ustiga ag'darib yubordi. Yer yuzida ulkan jinoyat sodir etildi. Bu misli ko'rilmagan jinoyatdan farishtalar qo'zg'aldi.
Butun koinot larzaga keldi. Osmon yorilishga yaqin bo'ldi. Makka tog'lari parchalanib ketishiga oz qoldi. Odamzotning eng yaxshisiga qilingan bu muomaladan Jibril qilichini yalang'ochladi. Isrofil farishta qiyomatni boshlash uchun surni chalishga izn so'radi. Mikoil farishta Makka ahli ustiga tog'ni tashlab yuborish uchun izn so'radi. Bu qabohatga guvoh bo'lib turgan Ka'ba yig'ladi. Bu jinoyatni oldini olishdan ojiz bo'lib turgan sahobalar ham yig'ladi. Alloh azza va jalla Uqba ibn Abi Muayt va Ubay ibn Xalaf haqida oyatlar nozil qildi. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Bulutli osmon yorilib, barcha farishtalar yer yuziga tushirilgan qiyomat kunini eslaydi. O'sha kunda haq sobit podshohlik yolg'iz Rahmon uchun bo'lar. U kun kofirlarga ko'p qiyin kun bo'lar. U kunda bu zolim qo'llarini, barmoqlarini tishlab nadomatlar qilib der. Qaniydi men ham payg'ambar bilan bir yo'lni tutganimda edi. O'lim bo'lsin menga. Qaniydi men falonchini do'st tutmaganimda edi. Aniqki menga eslatma Qur'on kelganidan so'ng o'sha falonchi meni yo'ldan ozdirdi. U kunda shayton hayoti dunyoda o'ziga ergashgan barcha insonni yordamsiz qo'yguvchidir. Furqon surasi. Uqba ibn Abi Muayt va Ubay ibn Xalaf haqida oyatlar nozil bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sajdadan boshini ko'tara olmadi. Bu dahshatli manzaraga guvoh bo'lib turgan bir necha sahobalar ham bor edi. Ammo borishga botina olishmadi. Kimdir borsa qatl qilinishi mumkin. Birozdan keyin kichkina qizcha bo'lgan Rasulullohning qizlari Sayyida Fatima Zahro otasining oldiga yurib keldi. Qarasa, otasi sajdada. Ustida hayvonning ichak najosatlari turardi. Shoshib etagi bilan otasining ustidan najosatlarni tozalab artishni boshladi. Buni ko'rib turgan mushriklar qahqaha otib kulishardi. Fatima Zahro yosh qizcha bo'lishiga qaramay, qalbi iymon bilan to'la edi. Odatda qiz bola otaga juda yaqin bo'ladi. Shuning uchun otasiga, qiblagohiga, payg'ambariga qilingan bu xunrezlikdan yosh qizaloq bo'lishiga qaramay, Fatima Zahro qattiq yig'ladi va mushriklarni qarg'adi. Keyinchalik Rasululloh alayhissalom doim kim Fatimani xafa qilsa, meni xafa qilgan bo'ladi. Fatima mening rayhonim, mening bir bo'lagim, uni ranjitmanglar. Fatima jannatda ayollar sayyidasi bo'ladi derdi. Qachon Muhammad alayhissalom uyga kirsa, qizi Fatima otajon deb birinchi bo'lib yugurib quchog'iga o'zini otardi. Rasululloh ham qachon qizi Fatima uyga kelsa, o'rnidan turib kutib olardi. Rasulullohning ustidan najosatlar olib tashlangach, o'rnidan turib Qurayshlik zodagonlar tarafiga qarab, "Ey Uqba, bir kun kelib seni Makka tashqarisida ko'rsam, albatta bo'yningga qilich uraman. Yo Parvardigoro, Amirni, Shaybani, Uqbani, Utbani deya birma-bir ismlari bilan aytib qarg'adi. Rasululloh shu kungacha hech kimni qarg'amagan edi. Bu ishdan payg'ambar alayhisalomning qalbi qattiq og'rigan edi. Keyinchalik Badr jangida Uqba asir olindi. Rasululloh alayhisalom asirlarni birma-bir ko'zdan kechirar ekan, Uqbani ko'rdi. Uqba Rasulullohning bu nigohlarini ko'rib, qattiq qo'rquvga tushdi. Chunki bu nigoh va'da qilingan nigoh edi. Uqba bu nigohdan o'limni his qildi. So'ng payg'ambar alayhisalom Osim roziyallohu anhu ga ishora qilgan edi. U kishi kelib uni chopib tashladi. Jannatga bir qadam qolganda murtad bo'lgan Uqba, Allohning dushmani, mana shu tarzda halok bo'ldi va qiyomat kunida qattiq nadomat qiluvchi bo'lib qayta tiriladi. Rasululloh va u zotning merosxo'rlariga qarshi jur'at qilganlarning ahvoli ham mana shunday nihoyalanadi.